Assalomu alaykum. 19-20 avgust kunlari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Vengriyaga tashrif buyurdi. Agar e'tibor berilsa, O'zbekistonning Yevropa ittifoqidagi, Yevropa kontinentidagi eng ishonchli hamkorlardan bittasi bu aynan Vengriya bo'lyapti. O'zbekiston prezidenti shu paytga qadar Germaniyaga, Fransiyaga, Italiyaga va boshqa davlatlarga tashrif buyurdi. Lekin Vengriya bilan munosabatlar boshqalardan ko'ra o'zining iliqligi va samimiyligi bilan farqlanib turadi. Barcha yangi uylar bir joyda. yangiuylar.uz saytida. O'zbekiston bilan Vengriyani bir qancha xalqaro tashkilotlar yoki xalqaro formatlardagi doimiy mushtarak ishtiroklar, ya'ni mushtarak hamkorlik ham bir-biriga yaqinlashtiradi. Men bu tashrifning iqtisodiy va geoiqtisodiy tarafiga e'tibor bermoqchi emasman. Buni iqtisodchilar tahlil qilgani yaxshi. Mening fokusimdagi, e'tiborimdagi asosiy masala bu ikki davlat o'rtasidagi o'zlik bilan tarixiy uyg'unlikka alohida e'tibor berish. Ya'ni globallashgan dunyoda o'zlik masalasi va global hamkorlik va global yaqinlik masalasiga alohida e'tibor berish, ya'ni geomafkura. O'zbekiston bilan Vengriyani bir qancha xalqaro tashkilotlar doirasidagi hamkorlik yaqinlashtiradi. Jumladan Turkiy davlatlar tashkiloti. Sovet ittifoqi tuzilganidan boshlab 1991-yilga qadar dunyodagi yagona mustaqil Turkiy davlat bu Turkiya edi. Qolgan biror bir Turkiy davlat, ya'ni Ozarbayjon bo'lsin, Markaziy Osiyodagi boshqa davlatlar bo'lsin, bularning hech biri mustaqil davlat emas edi. Dunyodagi eng katta o'zliklardan bittasi Oltoydan, ya'ni Sibirdan boshlab, toki Albaniya yoki Vengriyaga qadar, ya'ni bir necha ming kilometr, 10 ming kilometrdan oshadigan sarhadlarda juda ham ko'plab xalqlar, elatlar va millatlardan iborat bo'lgan dunyo turkiylari to'laqonli tutqunlikda, ya'ni mustamlakalar bosimida edi. Lekin Sovet ittifoqining qulashi turkiy dunyoga yangi bir imkoniyatlar berdi. Ya'ni dunyodagi eng katta xalqlar va millatlar o'zliklardan bittasi bo'lgan turkiylar uchun 20-asr bu misli ko'rilmagan fojialar asri bo'ldi. Va asrning oxirida Sovet ittifoqining qulashi, jumladan O'zbekiston kabi yirik turkiy davlatlarning mustaqil bo'lishiga sababchi bo'ldi. Va mana bugungi kunda Turkiy davlatlar tashkiloti degan format doirasida 6 davlat hamkorlik qiladi. Ya'ni ular o'zlarining asli kelib chiqishi Turkiy ekanligini, Turkiy o'zligi, birligi ekanligini alohida urg'ulaydi. Markaziy Osiyoda 4 davlat va Turkiya bu tashkilotning doimiy a'zosi. Lekin Turkmaniston va Yevropa ittifoqining, Yevropa kontinentining markazida joylashgan Vengriya ham Turkiy davlatlar tashkilotining doimiy kuzatuvchisi. Yaqin vaqtlar yoki yillar ichida Vengriya doimiy a'zo bo'lsa, bu ajab emas. Ya'ni qiziq bir savol. Buni hattoki ko'plab jamoatchilik vakillari ham bilmasligi mumkinki, vengirlar turkiymi degan savol paydo bo'ladi. Shu paytga qadar Vengriya tarixchilari yoki mutafakkirlari ham Vengriyaning asli ildizi kelib chiqishi 5-asrdagi Attila, ya'ni Hunlarga borib taqalishini alohida urg'ulaydi. Ba'zi bir tarixchilar borki, ular vengirlarning kelib chiqishi Fin-Ugur qabilalariga, urug'larga borib taqalishini aytishadi. Lekin keyingi davrda, keyingi 10 yilliklarda shakllanayotgan izlanishlar, tadqiqotlar va genetik tekshiruvlar shuni ko'rsatadiki, aslida vengirlarning kelib chiqishi bu turkiylarga borib taqaladi. Vengriya mutafakkirlari borgan sari o'zlarining turkiy qipchoq ko'chmanchi xalq bo'lganligini bot-bot eslayapti va ular Yevropa kontinentidagi ularning atrofida yashayotgan slavyanlardan va boshqa xalqlardan jiddiy farqlanishini, ularning til strukturasi farqlanishini, genetik farqlanishini alohida urg'ulashayapti. Vengirlarning mutlaq aksariyati bugungi kunda xristian diniga e'tiqod qiladi. 80%dan oshiq aholisi xristian diniga e'tiqod qiladi va taxminan 55% katolik mazhabiga yoki diniga, 19-20% esa protestant oqimiga yoki mazhabiga e'tiqod qiladi.
musulmonlarning soni 1% yoki boradi yoki bormaydi. Lekin vengerlar o'zlarining tarixiy ildizi o'zligini alohida izlashmoqda. O'tmishga agar e'tibor beradigan bo'lsak, vengerlar har doim o'zlarining asli kelib chiqishi Attilaga, Hunlarga, ya'ni ko'chmanchi turkiylarga borib taqalishini hech qachon unutmagan va uni har doim eslab kelishgan. Va Yevropaning markazidagi o'sha vengerlarga tarixan doim muttasil kuchli bosimlar bo'lgan. Chunki bir vaqtlar Attila Rim imperiyasining qulashida yoki uni bo'ysundirilishida alohida rol o'ynagan uchun katoliklar har doim vengerlardan alohida o'ch olishga yoki ularga bosim qilishga, ma'naviy ularni xolsizlantirishga harakat qilgan va yillar, asrlar, ming yilliklar davomida mana bugungi kunga kelib vengerlar o'zlarining tarixiy o'zligini alohida ishtiyoq bilan qidirishmoqda. Vengriyaning bosh vaziri, eng qudratli siyosatchi bu Viktor Orban. Viktor Orban u o'zining turkiy ekanligini, turkiy qipchoq ekanligini har doim alohida urg'ulab keladi. U Yevro skeptik siyosatchilardan, ya'ni Yevropa ittifoqini shubha ostiga oladi. Brusselning juda ham ko'plab topshiriqlarini yoki siyosiy vektorini doimiy tanqid qilib keladi. Lekin ayni paytda shu narsa ma'lumki, Turkiy xalqlar bilan, Turkiy davlatlar bilan yaqinlik bu faqatgina Viktor Orbanning know-howsi, ya'ni o'ylab topgan siyosiy modeli emas. Vengerlar ichida har doim o'tmishdan turkiylar bilan bog'liq ekanligini urg'ulab kelgan alohida olimlar sinfi, mutafakkirlar va siyosatchilar sinfi har doim bo'lgan va ular o'zlarini bir vaqtlar bugungi Markaziy Osiyo, hozirgi aytaylik Qozog'iston yoki Boshqirdiston, Tatariston va O'zbekiston hududlaridan yashagan va bosqichma-bosqich hozirgi Vengriya hududlariga ko'chib o'tgan ko'chmanchi, demak, turkiylar ekanligini alohida anglab kelishadi. Globallashgan dunyo nima degani? Bu o'zliklar asosida o'zlikni anglash va o'sha o'zliklar yaqin bo'lgan o'zliklar bilan birgalikda kuchli ittifoqlar, kuchli hamkorliklarni yo'lga qo'yish degani. Vengriya aholisi nuqtai nazardan u qadar katta davlat emas. Aholisi 10 million atrofida xolos. Lekin uning yalpi ichki mahsuloti o'sha 10 millionga hisoblaganda anchagina katta. Ya'ni Sharqiy Yevropadagi juda ham sanoatlashgan qudratli davlatlardan bittasi. Qolaversa, globallashgan dunyoda mana shu eng asosiysi o'zliklar asosidagi hamkorlik, do'stlik, birodarlik va ittifoqchilik bu iqtisodiy imkoniyatlarni, geosiyosiy imkoniyatlarni birlashtirish va tashqi tahdidlar bo'ladimi? Tashqi raqobat bo'ladimi? Mana shu raqobat va tahdidlarga qarshi birgalikda kurashish bu globallashgan dunyodagi yashovchanlikning asosiy sharti hisoblanadi. Chunki butun Yevrosiyo qit'asiga tarqalgan turkiylar borgan sari globallashgan dunyoda til asosida, tarixiy ong, tarixiy xotira asosida borgan sari birlashib borishi va ular kelajakda o'sha sarhadlar bilan birgalikda kuchli ittifoqlar, kuchli hamkorlik va birliklarni shakllantirib borishi kerak bo'ladi. O'tmish bu lokalizm, ya'ni tasavvur qiling. Bitta nuqtadan 2 ta, keyin 4 ta va 8 ta kabi insoniyat shu paytgacha ko'paygan bo'lsa va o'tmishda lokalizm davrida o'zliklar borgan sari taqsimlanib bir-biridan uzoqlashib borgan bo'lsa, bundan keyin globalizm. Globalizmda insoniyat yagona axborot hududida yashaydi. Bundan keyin germetik, yopiq va bir-biridan uzoqlashgan jamiyatlar tuzish imkonsiz. Ya'ni shu paytgacha tarixdagi lokalizmdagi asosiy qonuniyat bu bir-biridan uzoqlashish va lokal hududlarda, ya'ni jamiyat orolchalarida o'zliklar shakllantirish bo'lgan bo'lsa, bugun insoniyat shu nuqtaga keldiki, bundan keyin tarixda shakllangan o'zliklar bir-biri bilan to'qnashaveradi va yaqinlari birlashadi, yaqin bo'lmaganlari bir-birini yutib yuboradi yoki bir-birini o'ziga qo'shib olaveradi. Va mana shunday holatda o'zliklar asosidagi ittifoqlar, birliklar, hamkorliklar tarixdagi, ya'ni kelajakdagi asosiy
qudratnin poydevori hisoblanadi. Tarix bu juda ham qiziq va murakkab fenomen. Yevropa ittifoqining markazida o'zining turkiy ekanligini, turkiy qipchoq ekanligini anglaydigan va bugungi turkiy dunyoga qo'l uzatayotgan, jumladan O'zbekiston bilan imkon qadar eng ijobiy hamkorlikni yo'lga qo'yayotgan Vengriya bu tarixiy bonus va katta bir imkoniyat sanaladi. Albatta bugungi vengerlar an'anaviy turkiy tildan ancha uzoq. Ular xristianlashgan va ularning tili Yevropa xalqlarining tili bilan anchagina qorishgan. Ya'ni venger tili bu klassik va tushunarli bo'lgan turkiy til emas. Misol uchun biror bir o'zbek Turkiyaga yoki Ozarbayjonga borsa, u bir oydan keyin o'sha tilda hech qanday qiynalmasdan gaplashib keta oladi. Chunki tilning o'zagi, o'zligi, fundamenti va strukturasi bir xil. Faqat shivaga xos so'zlar, ya'ni faqatgina ba'zi bir so'zlar va faqatgina ba'zi bir fonetik o'zgarishlar yuz beradi xolos. Lekin Vengriyada unday emas, venger tilida unday emas. Lekin shunday bo'lsa-da, vengerlar o'zlarining turkiy ekanligini anglayaptimi? Bu biz tomonimizdan, ya'ni Markaziy Osiyo yoki umuman turkiy xalqlar va davlatlar tomonidan faqatgina qo'llab-quvvatlanishi kerak bo'lgan va mana shu orbitani yaqinlashtirish kerak bo'lgan holat hisoblanadi. Bundan keyin globallashgan dunyo bu global raqobat. Bundan keyin chegaralar, davlatlarning chegaralari, madaniyatlarning chegaralari statik, ya'ni o'z holatida qolmaydi. Yoki ular kengayib boradi yoki tabiiy ravishda torayib boradi. Kengayishning asosiy sababi bu til va bu sivilizatsiya va bu davlat har jihatdan rivojlanishi, qudratli bo'lishi va mana shu asnoda yoki torayishining asosiy sababi bu senzura. O'sha insonlarning potensialini oshirishga imkoniyat bermaydigan siyosiy, geosiyosiy vaziyat hisoblanadi. Demak, O'zbekistonning Vengriya bilan yaqinlashuvi bu qisqa tor doiradagi iqtisodiy vaziyat emas. Bu aksincha uzoq muddatli va globallashuvning toki oxiriga qadar insoniyat o'rtasidagi raqobat davridagi hamkorlik uchun poydevor hisoblanadi.